Assalomu alaykum Nodir aka. Vaalaykum assalom, assalomu alaykum. Taklifimizga yo'q degan uchun rahmat. Sizga rahmat aytgan. Xush kelibsiz Mayweyga. Bugun sizga beriladigan savollar asosan o'zingiz haqingizda bo'ladi va harakat qilamiz yengilroq suhbat qurishga, qandaydir rasmiy ohang emas. Keling, o'zingiz haqingizda ozgina ma'lumot bersangiz, keyin savollarga o'tamiz. Ismim bir najozib bo'ladi. Endi aytib ketaman. Ismim Nodirjon. Yoshingim to'rda, asli Farg'onadan kelib chiqqanman. Hozirda shu Toshkentda Everest o'quv markazida ingliz tili ustoz bo'lib faoliyat yuritamiz. 5 yil bo'pti Everestda ishlayotganingizga. O'zi umuman as instruktor bo'laman deb reja qilganmisiz, orzu qilganmisiz yoshlikda? To'g'risini aytsam, ustozlik umuman hayolimga kelmagan. Maqsad ingliz tili o'qib chetga chiqib qo'ygan o'zi. Lekin birinchi ingliz tili o'qigan markazimda ustozim o'zi taklif chiqib, shu bitta bolam bergan. Shunda ularga dars o'tganman. Jarayonda уже tushunganman, o'zimda shans bor ustozlik qilishga i ularda progress ko'rib, menda shu qobiliyat bor ekan, qanday bir foyda qilib ko'rish deganmanda, chunki uyda onam o'zi ustoz bo'lganda, shu onadan ozgina o'tgan balki, bilmadim. Lekin IELTS instruktor darajasiga chiqish uchun shogirdlar bilan ishlash xayolga hali kelmagan. Aha. Birinchi ingliz tilini o'rganish qayerda boshlangan shunda? Xo'sh, aniq esimda, onam 2013-yil 7-sentyabr kuni meni maktabdan olib, mahallamizda joylashgan bir kichik o'quv markaziga olib borgan. O'sha yerda bir Cherzik degan ustoz bilan shug'ullanganmiz va u yerda 2016-gacha bir ingliz tilini shug'ullanib, o'sha yerda ishlaganman. Everestda 5 yildan beri ishlaysiz, ya'ni shuning uchun sizga bu savolni bersak bo'ladi menimcha. Everestni Everest qilib turgan narsa nima va usiz siz Everestni tasavvur qila olmaysiz? Birinchi o'rinda menimcha har birta ishchi, ishchi emas, balki oila a'zosi sifatida ko'rilish. Bu bir. Ya'ni ajratish yo'q, kimgadir favoritizm yo'q, tanlash yo'q, hamma birdek teng. I menimcha mana shu holat, ya'ni har birta jamoa a'zosiga oila asosiga qaramasa, menimcha Everest emas bo'lmaydi. Chunki men o'zimdan birinchi kelgan paytim Xushdagi o'zlari ham yaqin olib, o'sha suhbat qilganlar, esimda darsga soat kech payt 9 da kelib, 12 da tugagan bo'lsa, soat 2 gacha suhbat qilganlar o'tirib men bilan. Erinmasdan. Voz kessalar bo'lardi uyga, lekin o'tirib, qiziqib, nima gap, nima so'z. Ya'ni shu akalar gaplashadigan ukalar bilan shunaqa muomalada bo'lganlar. Menimcha shu Everest oila sifatida bitta bir jamoa emas, ya'ni katta oila sifatida shakllanganligi, o'sha oila a'zolariga bo'lgan munosabat hissi borligi Everestda Everest qiladi. Aha. O'sha paytda demak mehr paydo bo'lgan Everestga. Da. Shu yerda ishlashni xohlagansiz keyin. Da, misol uchun o'qish sharoitlarimiz, o'qituvchi sharoitlarimiz, sinfxona sharoitlari emas, balki o'sha ustozlar munosabatlari, kirib kelgan darsliklarni sizni kutib olishlari boshqacha bo'lgan, ya'ni birinchi kelganda уже yaqin olib, iliq olib, tushuntirib, muammolar bo'lsa, hammasini tushunib, innovatga olib yordam bergan paytlarda уже tushunasiz. Darsga birinchi kirganda, misol uchun yangi o'quvchi bo'lsa, "Ey sen, nasta, ey Nodir, uka jonim" deb muammolar qilganlari уже menda boshqacha bir hissiyot uyg'otdi. Mana shu oilaga bir a'zo bo'lishga maqsad qilib qo'yganman. Mana shu maqsadga erishdim. Albatta, yordam bilan, ustozlarimiz yordam bilan. 11 oy IELTS'ga tayyorlandingiz, topshirdingiz, natija chiqdi. Keling mana shu 11 oy haqida gaplashsak, menimcha hammaga emas, sabr qilish balki ketib yuborish mumkin kimdir orasida. Xo'p, o'zi Everestga kelishimga ikkita odam sababchi. Birinchisi Mohir degan bir ukamiz bor. O'zimiz mahallada turadi. Mohir aytgan. O'zi Mohir birinchi darsga kelgan Everestga, o'rtagan darsini ko'rganda, keyin ertasiga kelib aytgan: "Nodir, sen borishing kerak. Mana shu Everestda gullaysan. Xudo xolasa, o'sha ustoz seni gullatadi" degan. Bu birinchi odam sababchi. Ikkinchi odam bir Fayzulla aka degan odam bo'lardi. U Xushtakada o'qigan. Mahallada bir kelib ko'rishib turardik, ular aytgan: "Shunaqa odam bor Xushtakada Everestda, shunga bir borib ko'r" degan. I Everestga kelgan paytim men shoshmaganman, chunki paytda maqsad faqat ingliz tili o'qish bo'lgan, boshqa fan o'qish bo'lmagan. I IELTS darsidan boshlaganman. Garchi u paytga уже IELTS bo'lgan bo'lsa ham. Aha. Demak, IELTS bo'lgan. Da. Birinchi natijasi necha bo'lgan? 6.5 bo'lgan. 6.5dan dars o'tib qo'ygan paytlarda, keyin to'g'ri misol uchun katta darajaga o'tgan bo'lardim. Lekin shu Mohir birga o'qish taklifi bilan i уже gruppa shakllangan
bo'lgani uchun, i bilmagan narsalarim ko'p bo'lgani uchun aynan shu gruppada qolib 11 oy to'xtamasdan o'qiganmiz. To'g'ri, kechilar bo'lgan o'zgina, misol uchun o'sha yil ulgurmaslik. Ba'zi paytda misol uchun natija oshmasa listening yoki reading oshmasa depressiya tushib qolish. Bo'lgan, lekin ulardan qutulish ikkita holatda, ya'ni o'sha oldimdagi do'stlarim, birga o'qigan gruppadoshlar i ota-onam bo'lgan motivatsiya asosan. Endi harbiy bolasiman, yoshlikdan shu yaxshi yeb, yaxshi kiyib yurganmiz. Keyin otam pensiya chiqqandan keyin уже sekin hammasi o'lchovini olib boshlaganmiz. I mening maqsadim nima bo'lgan? Otam qilayotgan harakat, o'sha kira qilib pul topib, pul to'laganlar uchun javob berish bo'lgan shuni, ya'ni qaytarish bo'lgan shu orqali. Eslayman, IELTS pulini ham misol uchun to'ray olganmiz. Misol uchun. To'g'ri, pensiya katta bo'lgan, lekin oilada 3 ta odam o'g'ilmiz. Orada o'sha akalarim to'ylari bo'lgan, uylangan, oshansi bo'lgan, shunga chiqimlar ketgan uchun misol uchun qisman bo'lsa ham yordam berishgan menga. Shuning uchun ham 11 oy to'xtamasdan o'sha kech payda qolib 4 gacha, 5 gacha o'qiyamiz shunaqa. Lekin o'sha baribir ko'ra olgansiz-da o'sha yaxshi bo'lishini, oxirida maqsad qilgan natijangizga erishishingizni ko'zingiz yetgani uchun 11 oy bo'lsa ham, misol uchun qiyinchilik bo'lsa ham qolgansiz. Shunday. O'zi hech shu narsada qanaqadir bir boshqa o'sha o'zingizning kandidatlaringizni ham yoki ko'rasizmi qanaqadir betoqatlikni shu masalada? Ko'p. Ko'p o'quvchilarimning orasida ko'p, ya'ni umuman o'quvchilar demaylik, do'stlar orasida, yaqinlar orasida ko'p odamlarni ko'raman. Ba'zi paytda o'zim ham shunaqa. Bittasi sraz o'qib qolsa, tez o'qib qolsa, qiyinchilik bo'lmasa, deb, misol uchun ko'chada 1000 dollar topasiz, nima qilasiz? И bilaman, что bu narsa noto'g'ri fikr. Yaxshi narsa, foydali narsa umuman omadga qattiq mehnat orqali erishiladi. Chunki o'zimizning ota-onamizga qarasak, mana любой odam o'zining ota-onasiga qarasa, ota-onasi noldan chiqqan, halol ishlagan, qattiq ishlagan, mehnat qilgan, yemagan, o'zi yemagan, bolasi yedirgan. И shuning orqali misol uchun hozir yaxshi hayot kechiryapti. O'quvchilar orasida ham bu narsa ko'p. Asosan mana bu pre-IELTS bilan international gruppada o'qigan bolalardan so'rasangiz, progress bo'lmasa bilmaydi nima qilishdi. И ularga plan tuzib bersangiz ham qilaman deydi, qilmaydi ba'zilari, ba'zilari, hammasi emas. O'sha ustoz aytgan ishda planni aytgan maslahatlar qilsa, sekin-sekin oshadi. Chunki baribir ham tan olish kerak, til o'rganish bu uzoq muddat talab qiladi. И IELTS o'ziga ham misol uchun tayinlanish hozir ancha qiyin bo'lib qolgan, chunki IELTS faqat ingliz tili emas, balki butun dunyo qarash katta bilim talab qiladi, shuning uchun. И men o'zim misol uchun bilganim uchun, o'zim ko'nglimdan o'tkazganim uchun, boshini o'tkazganim uchun men tushunaman bolalarni. И bolalar iloji boricha o'zim qilgan ishni qilishga maslahat beraman. To'g'ri, misol uchun oramizda bilim darajasi, ingliz tili darajasi farq bo'lishi mumkin, lekin nisbatan osonroq berishi mumkin. И ko'p ko'rganman o'zim shu sekin-sekin aytganim qildi borgan bolalar 7-7.5 olgan. Asosiysi shu motivatsiyani ushlash i o'ziga bo'lgan ishonchni oshirish, chunki baribir hammasi o'zingiz qo'lingizda, plus oldingizdagi odamlar qarshisiz kerak. Men atrofingizdagilarga ham bog'liq. Boya to'g'ri gap aytdingiz, ko'pchilik takrorlaydi buni, IELTS bu ingliz tili emas degan frazani. Lekin masalan, ko'chib-kuyda ingliz tiliga boryapman desa, kimdir IELTS necha deb qo'yadi yoki IELTS topshirganmisan deb qo'yishadi. Demak, shunda IELTS bu trendmi va o'zi trenddan ergashib kelayotganlar va rostdan ham o'zi qiziqqani uchun, maqsadi borligi uchun kelayotganlar ajralib turadimi xonada o'sha darsda? Siz masalan sezasizmi shu narsani? Birinchi savol, IELTS bu hozircha trend. Chunki eslaymiz, 2016-2015 umuman modada yo'q edi. Hozir asosan shu universitetlar, boshqa o'quv oliygohlari talab qilgan uchun bola o'qiyapti, bu bir. Undan keyin ba'zi ota-onalar o'zini qo'shnisini, o'g'lini yoki qizini IELTS o'qiyotganini ko'rib, o'zini bolasini ham majburlayapti shuni o'qishga. И shuna bolalar bor, ingliz tilini o'zi o'qib keladi, prosta qiziqadi, IELTS qiziqmas, lekin ingliz tilini o'qib IELTS olmoqchi. Farqi bor. Yondashuvida, darslarga, uy ishlar qilishida shuna bolalar bor, misol uchun uy ish qilmasa kelmaydi. Ular chunki IELTS prosta majburiy o'qiyapti yoki gap eshitib kelmaydi misol uchun. Undan olish kerak, lekin shuna bolalar bor, ingliz tilini o'qigani keladi. IELTS uyushmasa ham darslarda kelib turib darsda jazosini olib, lekin nimadir o'rganib ketadi. И hayotini o'zini qamraydi shu ingliz tili bilan. Ba'zi IELTS o'quvchilari bor, ularni ko'rasiz, telefonni ochib qarasangiz ruscha, o'zbekcha shunday bolalar bor, ingliz hammasi inglizcha qilib qo'ygan.
Şu mayda detallar ham baribir ta'sir qiladi narsaga. Chunki o'zingizni tilga yondashib o'zgartirsangiz, til sizga yopishadi-da. Aha. Ingliz tilida misol uchun siz aynan IELTS uchun emas, men prosta o'rganmoqchiman, nimadir olmoqchiman, qiziqayapman, fakt o'rganaman, bilim oshadi degan mindset, ya'ni o'sha fikrda o'rgansangiz, til sizga yuqadi, misol uchun. Prosta yodladim bo'ldi emas, nimadir o'rgandim, oldim. Keling biroz tarixga qaytamiz. Boya sanalarni yaxshi eslashingizni qanaqadir sezilganday bo'ldingiz. 2021 yil 21 may. Nima bo'lganini eslay olasizmi? 21 maymi? YouTube kanalingizda video qo'ygansiz. Ha, esimda. U nega davom etmadi o'sha? Kanalni ochib, maqsad qilgan edim, lekin ma'lum bir sohada, ya'ni ma'lum bir qismlarda bilimim yo'li uchun to'xtatib qo'yganman. Aha. Lekin o'sha bloknotda qanaqadir rejalar yozilgan bo'lgan o'shanda. Turibdi hali ham, lekin aha, aynan amaliy bilim yo'li uchun ularni qilmayman hozir. Vaqt kerak, o'rganish kerak. Misol uchun o'sha sherik kerak birinchidan video olishga. Montaj o'rganish kerak. Plan ko'p. O'shani o'rgansam xudo xolasa niyat bor, lekin uni ham hozir o'zim lekin cho'zib yuraman. Instagramdan keyin qilaman. Aha. Lekin o'sha rejalar bor. Hech bo'lmaganda o'sha o'zingizning blogingizni yuritish, intervyulardan tashqari. Bu yerda ko'p planlaringizni aytib o'tgansiz. Mana men havas qilaman-da, misol uchun yaqinda ko'ryapman. Instagramda, YouTube'da, IELTS'da, hattoki yana 7.5 olgan bo'lsa ham juda zo'r kontent qilyapsiz. Aha. I maqsad nima? Maqsad misol uchun pul ishlashmoq boshqa emas, bilim ulashish bo'lsa. Men ham shu ideyada yurman. Lekin baribir ham kontent sal boshqacharoq qilib, misol uchun bo'yim uzun. O'sha bo'yi uzun ustozning hayoti haqida bir blog. Aha. Yoki da bo'yi uzunlarni kundalik hayotda uchratadigan muammolari. Misol uchun shunaqa kontekstda ingliz tilida blog olish niyat bor. Men juda hali qilmagan kishiman. Demak, qachondir qilish niyatingiz bor. Balki yaqin oradadir. Balkim. Aha. Agar o'sha bilimlarni tezda olsam, qilaman xolos. Yana bir savol, bu biroz endi balki yoqmas, chunki ko'p berilgan. Hatto to'y qachon degan savoldan ko'ra ko'p berilgan bo'lishi mumkin. Lekin hammasiga shu kameraga qarab deylik, hozir bittada javob bersangiz bo'ladi. Qachon? 8:30. Yo'q, mezilar borki. Xo'p. Birinchidan 8:30 olmasligim sababi ikkita. Men buni bahona sifatida qabul qilishlarini bilaman, lekin aytib qo'yaman. Birinchisi my life is puzzled, ya'ni qanaqa. Hozir tashvishim ko'p, ya'ni Insta o'qiyman, hozir 4-chi kursman, bilasiz, 4-chi kursni bitiruvchi kurs juda ham qiyin. Bu bir. Endi ikkinchidan hozir asosiy maqsadni, misol uchun, o'quvchilarimni ishlashga qaratganman-da. Ya'ni qanaqa, ko'p guruhdagilarim abituriyent, ko'p asosiy o'sha kelajagi deylik, ota-onasidan oldi kelajagi, asosiy taqalib turibdi. 8:30 ga ikkinchi sababim olamasligimdan, bu o'zim tayinlamayman. Tan olaman. To'g'ri, misol uchun, bu yozda rosa tayinlandim. Essele yozdim, writingla qildim. Writingni oshirishga yordam berdi bu, lekin boshqa misol uchun subsectionlarni ishlashga yozmoq bo'lmayapti narsaga. I men uchinchisi ham bor. Uchinchisi o'zimdagi egoni yengolmayman. Ego deganda qanaqa? Misol uchun 24 yoshli bola nima xohlashi mumkin? Darsdan chiqadi, ishdan chiqadi, borib onalarni o'tiradi, gaplashadi, yig'iladi, uyga boradi, hobbisini qiladi, kino ko'radi, o'yin o'ynaydi. Shu narsani yig'ishtirishga ozgina bu yerda iroda kuchi yetmayapti shekilli. Ozgina o'zimni tarbiya qilsak sekin bo'lsa kerak. Balki xudo xolasa, balki sirasi 9-dir. Lekin ha, albatta. Baribir ham niyat bor xudo xolasa. To'xtash yo'q, masalan. Oxirgi marta aprelda topshirdingiz mana. Oxirgi marta mana shaxtiyor topshirdim. Ha, oktyabrda. Men 8 chiqsa ham ruhan tushish yo'q. Har narsada hikmat bor. Nimadir tayyorlab qo'ygan xudo xolasa menga. O'zingiz bilasiz lekin 8:30 yoki 9lik nima deydi, natija qaytish uchun nima qilish kerakligini bilasiz. Da. Lekin keling shularni bir sanab o'tsak, ya'ni tomosha qilayotganlar uchun ham balki foydali bo'lishi uchun. Xo'p, shu kungacha 9dan 9 olgan odamlarning gapini qaytarsam uzr, lekin bu fakt. Birinchisi consistency, ya'ni davomiylik. Doim o'sha davom etish kerak. Aytib qo'yaman, qaysi menda yo'q. Kam menda juda. Endi ham oshish kerak. Bu bir. Ikkinchisi constant learning, ya'ni ingliz tilini o'sha aynan vocabulary qismi, grammatika qismlarini
Spring qismlarini muntazam tarzda aynan IELTS'ga bog'lab emas, umumiy ingliz tili sifatida o'rganish. Va uchinchisi, eng qiyini menimcha o'zidagi o'sha sabrni yig'ib, o'tirib kuniga kamida 2-3 soat yoki 3-4 soat shug'ullanish. Chunki baribir ham hali aytgandek, og'ir mehnatsiz necha yasha olmaysiz. Shu 3ta ish qilsa, xudo xolasa yordam beradi. E mana shu bizdan oldin o'sha olgan 9lar nima olmaganman. 9 olgan o'sha ustozlarni aytganda ham bir qilib, ularni gap yo'qroq solib taylansalar xudo xolasa oladi, nasib bo'lsa. Lekin ungacha ma'lum darajaga chiqish kerak. Masalan, 7.5 yoki 8 olgan bolada uje potensial bor. Biz ko'rganmiz ko'p example'larni, misollarni, ya'ni 6.5 dan sira 8 yoki 8 olgan o'quvchilar ham bo'lgan, masalan. I menimcha uje bu yoqda hammasi shu hamma tiplarni yig'ib, unga bo'lgan o'sha sadoqat bilan yondashmamcha. Chalg'ituvchi faktorlar ham baribir rol o'ynasa kerak, nima deysiz? Bor, chalg'ituvchi faktorlar bo'lishi mumkin. Oiladagi muhit, masalan, kutilmagan vaziyatlar bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, agar bola masalan ham ishlab ham o'qsa, ishdagi muammolar bo'lishi mumkin, shaxsiyat muammolari bo'lishi mumkin. Tashqi faktorlar ham ta'sirlar, lekin ularni yengib o'tish iloji bor deb o'ylayman men o'zim shaxsan. Shu ishlaydigan yoki o'qiydiganlar, masalan, qiynalishi mumkin, lekin shunaqa kesilar bormi, shu o'xshagan va yaxshi natija chiqqan. Balki ularga ruhan bir motivatsiya bo'lishi mumkin, ya'ni iloji bor. Albatta, o'zimizni mana birga ishlaydigan kasbdoshlarimiz bo'lgan. Biz bilamiz ularni kundalik tartib ertalab kechki dars o'tish. Shunga qaramasdan mana daj institut o'qib turib ham, oila qurib ham, farzandli bo'lgan paytlarida ham vaqt topib tayyorlanib olgan kerak bo'lsa. Qisqa bo'ladi, o'sha plan bilan qilish kerak. O'quvchilar orasida ham bor. Da, o'quvchilar orasida bor, masalan, menda ba'zi bolalar bor. Ismini aytmayman. Masalan, ishlashga majbur, oilaga foyda keltirish kerak, pul olib kelish kerak, lekin shunga qaramasdan yaxshi o'qib olgan, natijasini olib ketgan. Olsa bo'ladi. Da, shunday. Blitz savollarga o'tamiz. Qisqa javob bersangiz bo'ladi. Hozirgi kunlarda qilishim kerak deb yurgan eng muhim ishingiz? Shaxsiy ish. Aha. Uy olish, xudo xolasa. Yangi uy olib, shu keyingi hayotga aylanish. Ikkinchisi, siz umuman o'rgana olmasam kerak deb hisoblagan til. Menimcha fransuz. Tili chunki talaffuz juda qiyin. I menimcha menda unaqa talaffuzga hali ability, qobiliyat yo'q. Ha, inglizchadan butkul farq qiladi ham. Da, shunday. YouTube yoki Instagram? Instagram. Paper Visit yoki CDI? CDI. Anime yoki Gollywood? Anime. Everestda ikkinchi nainer kim bo'ladi? Menda 3 ta variant bor. Aha, 3 ta aytsam bo'ladi. Bo'ladi. Birinchisi Abdurahmon Nasriddinov. Qolib qolish kerak. 3 ta ketma-ket 8.5 oldi, bu juda ancha yaqin qoldi. Bu bir. Ikkinchisi Humoyun Xolmamatov. Xolmahamatov, uzr. Humoyun ham mana 1 yil pauza qilib, tayyorlanib yaxshilab, xudo xolasa mana nasib bo'lsa olsin. Olsa olishga yaqin. Uchinchisi Sirojiddin Malikov. Siroj aganimni bilamiz. Ancha kuchli kadr. Endi bu 3 tasini tanlaganim qoyonlarni iloji yo'q degani emas. Eng yaqin qoyonlarni olaman. Bu juda bu toza subyektiv fikrim. Subyektiv fikrim. Da. Lekin bu boshqalarni qilayotgan mehnatini, boshqalarni qilayotgan harakatini najot pastga urishmas bu. Albatta biz faqat sizning fikrlaringizni so'radik va bu yerda bemalol aytsangiz bo'ladi. Va aynan Niner haqida gap ochildi. Biz birinchi sonda Xurshtakadan so'raganmiz Ninerga. Siz o'zingiz shaxsiy qanaqa sovg'a berasiz? Jamoanikidan tashqari deganda ular u sovg'alarni aytib kelgandi va xudo xolasa Dilmurod akaga uni topshiramiz. Va siz keyingi oladigan Ninerga o'zingizni sovg'angizni hozir e'lon qilib ketishingiz kerak. Xo'p. Balki o'zingiz bo'lishingiz ham mumkin bo'y aytganingizdek. Endi hozir 8 ham olib, keyingi yillashamiz. Xo'p. Keyingi 9 olgan odamga xudo xolasa men shaxsan o'zim o'zi xohlagan bitta o'zidan so'rab, konechno, o'zi xohlagan bitta kitob kolleksiyasini olib berishga va'da beraman. Misol uchun ba'zilar aytishi mumkin, mana original kitobdan. Aha. Misol uchun mana Uzuklar hukmdori, yoki Hobbit qo'shimcha qo'shilgan, yoki Harry Potter yig'indisi, yoki o'zbek o'sha adiblar tomonidan yozilgan qana kolleksiya. Kim bo'lsa. Zo'r sovg'a. Nodir aka, qanaqa savol kutgandingiz yoki qaysi savol sizga yoqmadi?
Birinchidan, IELTS'ga bog'liq juda ko'p savol kutgandim, lekin yo'q, shaxsiyat haqida yaxshi. Savol yo'q, hammasi yo'qdi savollar. Eng yoqqani bor, shu qachon 8 yarim degan, menga katta motivatsiya bu, xudo xolasa. Nasib bo'lsa, mana bu yerga 9 bo'lib qaytishga xudo xolasa o'zimga uzvatib beraman. Nasib bo'lsa, ha, ya'ni MyWay'da sizni ham taklif qilamiz, xudo xolasa va o'sha 9 yo'lingiz haqida gaplashamiz. To'liq IELTS haqida bo'ladi, nasib bo'lsa, va'da beramiz. Rahmat aka, salomat bo'ling.